Короче, aeroport yonida turamanda, kaptarlarni uchirgan paytim boru, ani лётчик lar samolyotni uchiradiyu, shundoq kaptarni uchirgan paytim лётчик lar boru, mazasi qochib qoladi. Samolyotim uchyaptimi yoki joyida turibdimi deb. Yomon hazilkash ekanlar lekin. Buni ketida shunaqa non yeysiz. O'ylasam, ukam, ishlasang, undan ko'ra birovni orqasidan non yemasdan. Voy. E, san jeke qanaqa odamsan o'zi? Eshitdinglik, zo'r ish ekan, masalan, manga yoqdi. To'ppa to'g'ri, братан, to'ppa to'g'ri. Temadasiz, aka, hurmatdasiz, братан. Bunicha foydasi shunaqa bo'ladi. Ya, nechi pul topar bitta kaptar orqasidan? Sigareta bilan benzinimga yetsa kerak. Aka, qancha topasan deb so'rang, aka. Maqtanish emasu, yiliga 200 000, 300 000 dollar ko'kida takki topib qo'yaman, Mana братан. qanaqa qilib asabim buzilmaydi, qanaqa qilib asabim buzilmaydi? 200 000, 300 000 dollar. Qo'lingni ushlab ko'rganmisan, ha? Sanga o'xshagan kaptarvozlar bor, maqtanib maqtanib quloqqa tepasanlar. E, sanji, yana boshladingmi? Eshityapsanmi? E, nima zarur, e? Bizani aldab, buni yolg'on gapirib nima zarur? Братан, Eshit. to'ppa to'g'ri, okajonim, to'ppa to'g'ri. Aka, agar ishonmasangiz, hozir klientim kelishi kerak, shundan birga tushamiz, o'zingiz ko'zingiz bilan ko'rib, qulog'ingiz bilan eshitasiz. 25 ta pochka takka saniydi ko'kida. Yurib.